Yo, assalomu alaykum barcha tuzumiz. Sizlar bugun bizani Dubaydagi 3-chi kunimizda hozircha Dubayga sayohat travel explore qilishni boshladim deb aytaman, chunki hali ham ishlar bilan yuribmiz. Ishlarni bitira olgandan keyin bemalol kallani joyiga qo'yib, boshni joyiga qo'yib, ana sayohat qilishni boshlaymiz, xudo xolisa. Tak, Dubayda nimalar menga hozircha birinchi taassurotlar deydi-yu. Dubay yo'mas Malayziyani eslatvoradi ko'p holatlarda, chunki zdaniyalar Malayziyada ham pasti shunaqa, bitta Burj Xalifasining o'rniga Twin Towers Malayziyada. Havo o'sha, prosta Malayziyada yomg'ir yog'iboradi, shunaqa issiq havoda yomg'ir yog'adi, shu farqi. Lekin bu yoqda menimcha yomg'ir yog'sa, bu cho'l endi Dubay. Menimcha boshqacha bo'ladi, chunki Malayziya tropik zona, boshqacha odamga ta'sir qilsa kerak. Endi o'zimcha, yo cho'lda hozir yomg'ir yog'ibsa 38 gradusda menimcha odam pishib qoladi, yana bilmadim. Hozircha yomg'ir yog'gan yo'q Dubayda. Xo'p. Shu o'zimni to'liq sayohat qilishni boshladim deb ayta olaman, chunki ishlar bilan yuribmiz, aytganimdek. Ishlarni bitirib, xudo xolasa keyin haqiqiy Dubayni discover qilamiz, xudo xolasa. Ko'rilmagan joylarni, o'zimiz uchun bilmagan joylarni discover qilamiz, xudo xolasa. Xo'p, hozircha shu, stay tuned. Yaxshiroq joy, yaxshiroq narsalar chiqib qolsa, xudo xolasa qo'yib boraman. Aytgancha yana bitta narsani aytib o'tishim kerak. Bu videoni to'lig'ini xudo xolasa haqiqiy Dubay aylanib zo'r kadrlar olganimdan keyin to'liq videosini qo'yaman. Hozircha anchadan beri YouTube ga video qo'ymaganligim uchun, shu sizlarni aniqlab bildirish uchun, ogohlantirish uchun yaqinda sayohat video chiqadi degan ma'noda buni qisqacha videoni qo'yaman hozircha. Hammaga rahmat. Xudo xolasa zo'r videolar oldinda.